Qadimda bir noqabul farzand o'z otasini cho'l biyobonga olib tashlash niyati qildi. Va otasini otaxon sizni aylantirib kelaman deb opichlab uzoq cho'l biyobonga olib borib, siz shu yerda o'tira turing, men hozir aylanib kelaman deb orqasiga qaytib qoldi. Buni sezgan otaxon darro: "Ey farzandim, sen ham qarilik yoshini surgaysan. Mana hozirgi ahvolimni o'shanda sezgaysan" deb ichidan niyat qilibdi. Va ikkalangni urish taqdir azali deb farzandini ketidan qolibdi. Silo bolam tirik